بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nusrat ve temkin fıkhı mavzusundan bugünkü senemiz 28. May 2019. yıl. Nusrat bozqichlar haqidagi mavzular davom etyapti. Shu mavzulardan da'vatga chiqqan kishilarda tarbiya, tajriba va xibro bo'lish kerakligi haqida gapirayotgandik. Musa alayhisalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Mirojda tajribalardan kelib chiqqan holda maslahat berdilar. 50 mahal namozda kametir sen Robbingizga qayting dedilar. Mana bu tajribadan kelib chiqqan dedik. Shu tajriba haqidagi mavzuni yana davom ettiramiz. Aytadilarki, da'vatchi inson tajribani safarlar bilan erishadi deyapti. Bu Qur'on buyrug'i bu. Haqiqatda bir joyda o'tirib olib 10 yil o'qib tushunmagan narsangizni bir oy safar qilib tushunib olasiz. Biroq sizni urushib, so'kib tushuntira olmagan narsani ham gohida bir oy safar qilib bir kunda tushunib olasiz. Shuning uchun ham Qur'on shunga urg'u bergan. Afalam yasiru fil ard? Yer yuzida deb yurmaydilarmi? Ularni bir aql ishlaydigan qalbi bo'lardi degan. Aql qiladigan. Fatakun lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha, yoki quloqiga gap kirardi keyin degan. Qancha tushuntirasiz bir odamga, voy baraka top ko'r, unday qilma, yaxshi ish emas bu qilayotgan ishing deysiz, quloqiga gap kirmaydi. Bir tashqariga chiqadi, yuradi, u yoq-bu yoqda ko'radi, burni yerga ishqaladi, keyin yana ha to'g'ri aytgan ekansiz o'shanda deb keladi. Endi shu kerak emas-da, hamma shu hayotida o'sha narsani qilib ko'raverishligi o'zi. Men qilib ko'rdim masalan hayotimda. Yo'q bo'ldi, yoqqa borib, yoqqa borib, demak burun yerga ishqalanib ko'rdik. Shunaqangi xato qilmaslik kerak ekan. Endi boshqa odam ham xuddi shundayda. Endi u ham xuddi o'zi shunaqangi sarson-sargardonchilikdan o'tishligi kerak emas. Bitta odamni o'tgan tajribasidan shunga gapga kirib ishonish kerak. Lekin endi Allohning sunnati shu ekanki, odamzot qiloqqa gap kirmaydi. Qachon o'zi ko'rsa kirar ekan. Hozir mana shu uchun oyatda shuni aytgan. Qanday bir yursa yo'q-yo'qda, bir nerga ish qilsa, kimda bir quloqiga gap kiradigan bo'ladi degan. Yoki kallasi ishlaydigan bo'ladi keyin degan. Maqsad shuning uchun nima aytayaptiki, da'vatchida safar juda ham muhim. Da'vatchi tajribani safar bilan topadi deb. Va bugungi kunda endi buni mana biz istamasak ham o'zi kofirlar quvayapti orqamizdan. Bu yoqqa borsak bu yoqdan, bu yoqqa borsak bu yoqdan, o'zi ular safar qildiryapti. Bu bizga juda ham katta foyda beradi bu. Allohning bir ne'mati. Insonga tajriba oshadi, ko'radi millatlar, illatlarni, hammani dardi nima, muammosi nima, odamlar qanday holda. Ertaga bir kun sizga butun dunyoga kerak bo'lsa da'vat qilishingizga sizga yordam beradi. Butun dunyoning muammolarini ko'rib chiqasiz. Hammani o'ziga yarasha urfini, odatini, o'ziga yarasha johilligini, farosatini o'rganib chiqasiz. Ertaga hammani da'vat qila olasiz. Katta bir ne'mat bu, Allohning ne'mati ya'ni. Shuning uchun ham aytayaptiki, da'vatchi safar bilan tajriba topadi. Va jumhurdiga hayotda kirishib yashash bilan. Jumhurga degani oddiy xalqni ichiga kirib yashash bilan. Agar masalan bizga qo'yib bersa hozir omonlik, isonlik bo'lsa, ko'tarilib ketamiz. Ya'ni bunday katta bir shayxga aylanib, oyog'imizga tegmay, bunday oliy tabaqalardagina ko'zimiz ko'radigan odamga aylanib qolamiz. Allohning bir ne'matiki, o'shanaqangi narsani Alloh bizga bermagan. O'sha bermasligi bir ne'mat aslida, bunga shukrona aytamiz kerak bo'lsa-ki, oddiy xalqni ichiga kirib, ularni bozorlarda yurib, urushib, so'kishib, tepishib odamlar bilan da yuradigan hayotni berganligi katta bir ne'mat insonga. Chunki siz kirib ichiga odamlarni ana shunda ularni odamzod nima ularni odamzodni Allohdan to'sayapti? Nima odamlarni johilligiga sabab bo'lyapti? Ularni mazlumligi, hammasini ko'rasiz ichiga kirib. O katta shayx bo'lib tepaga chiqib olsangiz, ko'rmay qolasiz pastdagi tabaqalarni. Bu ne'mat shuning uchun ham. Unaqangi balandlarga osilishga shoshilmaslik kerak. Katakon bo'lishga-da. Ana shu uchun ham aslida Alloh payg'ambarlarni shunaqa qilib jo'natardi. Mushriklar bo'lsa mana shu hikmatni tushunmasdi. Va qalu mali hadha rasul ya'kulu at-ta'am va yamshi fil aswaq. Mushriklar payg'ambarlarga qarab aytishardiki, bu qanday payg'ambar ekanki, ovqatni bozorlarda yuribdi. Ya'ni ular o'ylardiki, payg'ambar ya'ni ummatni boshqaruvchisi katakon bo'lib tepaga chiqib olib hammani buyruq qilib ishlatadigan odam bo'lishi kerak. Bozorligini bitta qilib keladigan unga, uni kimdir mana shunaqa xizmatini qilib turadigan odam bo'lishi kerak deb o'ylardi ular. O'zlar shunaqa edi chunki ular. Alloh esa payg'ambarlarni shuni aksi bilan jo'natgan. Payg'ambar odamlarni ich-ichiga kirib jumhurdi, ya'ni xalqni bozoriga, to'poloniga, to'y marakasiga ich-ichiga kirib janjal to'poloniga aralashib yuradigan odamlar bo'lardi payg'ambarlar. Chunki ularni tushunardi dardini.
Ama müşrikler bu şunu düşünmezdi. Kanka peygamberi ki bozorlarda yürüyordu. Allah çünkü inkar kılıyor etken ki hakkan diye peygamber cümletken müzik bozorlarda yürüyordu ama peygamber diye. O katakan bu alıp hemen işletmezdi peygamberle. Bozorlarda yürüyordu peygamberle diye. Demek bu insanın tecrübe bir adı. Cumhurge aralaş gerek. Cumhurge aralaş gerek. Yani halkçıya kırış gerek. Adamlar şunu düşünmezsiniz. Derdi değil mi? Ve adamlar da adetlerden bile tanışacağız şimdi. Kanaka adetle kırıp koyan onları. Akidelerden tanışacağız şimdi. Neme akidesi, ne doğru, nemese doğru, doğru etsin şunu. Ama ben hani şimdi bugün kitastık bana, müftü cenabları. Oturuva geldiler, şu kürsüden nereden kuzu kurmaya koyan, tüm şu kurtarılık koyanlar. Şu üçün et yaptı ki hiç hayırda tuzulgan yok, bu onlar masisten diye. Bunu ya bilmeydi rastana. Ya ki bir tür bilmezlik ki oluyor. Rastan bilmezlik yiyen mümkün. Çünkü o şu kuzudan nereden kurmaya koyan, tipi çıkıp koyan. Pasti kurmaya koyan bu. Kur yapsın mı? Tipi çıkıp koyan, hatarı kanak yaman. Pastiki dertte bilmeye kalas. O ondan avali geldik, uyup gitken, tağutu yem etken diyor. Buran da telamçı yok, küçük uydu bana hazır deydi. Çünkü kurmaya koyan telamçılar, tipi çıkıp gitken bu. Davatçı ki Allah birgen nimet ki, şunun üçünden. Şu halkta iç içi kırıp, ot diye odam bulup yürseyiz. İç içindeki ularda, mommolarda kurmayacağız siz. Öteki kanı kim ölüp dedi, oturur muyuz? Bu da siz kuluzgen köyün etkisi. Bilesiz. İç içi de halktın, mommola borligin. Odamlar da urfu adatından tanışası diyordu bana. Akidesinden tanışası odamlar. Avda'ım, ular da yani halatından tanışası. Mommolar ne mi? Şularını bilesiz. Tabiatları ihtilaflı ikenliğini, yani odamda tabiat harkili ikenliğini düşünersiniz. Sizlerdeki halimlik, keçirimlilik, basıklık payda buladan şundan. Odamzot kudreti harxilligini tushunasiz. Odamlarga uzr berish bo'ladi shunda sizga. Ya'ni hamma endi qudrat yetmaydi da, hammani ham qo'ldan kelmaydi deb odamlarga uzr berasiz. Bo'lmasa odam o'zi o'tirib olgan joyiga qarab butun dunyoga xuddi shu hukmni qo'yaveradi. Bu yomon narsa. Aytayapsiz, mana shundan shakllanadi bugungi kunda. Bitta odam masalan jihod maydoniga kirib olsa, butun dunyoga go'yoki jihod qilyapti deb o'yladi. Butun dunyoga keyin bir xil jihod ohangida gapiraveradi. Tashqarida odamlar qudrati boshqa, tushunchasi boshqa, fahmi boshqa, uni tushunmaydi. O'shanga qarab gapirish kerak degan. Yo'q, hammaga bir xil gapiradi. Ana bu bitta illat bu. Odam aralash kerak xalq ichiga. Ularning qudratini bilasiz, nimaga qudrati yetadi, nimaga yetmaydi. Ana shunda uni katta ta'siri bo'ladi da'vati muvaffaqiyatga erishligida. Shuning uchun ham aytayapmiz-ku, hozir chiqadi mana ko'p yoshlar mana shijoat kelib ketadi da'vat qilishga. Men ham dedi, shogird tushmoqchiman, shu bir da'vat qilishlikni o'rgating dedi. Davat qilishni o'rganishdan avval yashashni o'rganing. Davat qilish o'rganilmaydi, de kitob o'qib. Mana aytayapti-ku mana. Da'vatda muvaffaqiyat yashashdan kelib chiqadi. Yashang siz avval o'sha da'vatni, da'vatchining hayotida. O'sha g'ilom darslarda ham aytdik-ku buni. Siz avval da'vatchining hayotida yashang, kiring ishlarga odamlarni, kartochka soting, piyoz soting, bozorda mehnat qiling. Hamma qilmagan ishingiz qolmasin. Yashang hayotida. Ana undan keyin Alloh sizga o'sha layoqatni ko'rsa, o'sha imkoniyatni beradi. U bunday o'tirib olib, to'liq o'qib bo'lib qolinadigan ish emas bu. Da'vatniki da'vatchi bo'lgan taqdirda ham yasama da'vatchi bo'lib chiqasiz. Da'vatingizda ta'sir kuchi bo'lmaydi. Da'vatda men aytayaptiki, muvaffaqiyat bo'lishligi uchun ana shunaqangi odamlarni ichidan, bosqichlardan kirib yashab chiqish kerak deyapti. Va ibtiadihi anil wuqu'i fil xato. Xatoga tushishlikdan ham ana shunday yiroq bo'lasiz deyapti. Odamlar tabiatini bilasiz, shunga qarab gapirasiz-da. Masalan, bizda mana shu Misrda eng ko'p xato qilishligimizga sabab bo'lgan narsa o'sha Misrdan boshqaga chiqmaganligimiz bo'lgan. Fatvolardagi xato, savollarga berilgan javoblardagi xato yoki umuman olganda jamiyatni qanday isloq qilish kerak degan masalaga bo'lgan qarash, o'shanaqa fikrlardagi xatoliklarimiz masalan, o'sha yerdan chiqmaganimiz uchun bo'lgan. Chunki bilmaganmiz dunyoda qanaqangi ahvol ekanligini. Odamlar qanaqa holatda, butun dunyoda musulmonlar o'zi qanaqa kuyda yashayapti. Bu narsadan xabardor bo'lmaganmiz. Keyin Allohning fazliligi uchun orqamizdan quvib, bu yoqdan bu yoqqa yurib, bunday aylanib atrofda dunyoni kezib, bunday odamni ko'zi ochiladiki, odamzod mana bunday men yashayotgandek, men saviyamdek saviyadan emas, odamlar hali qanaqa saviyalarda yashab yuribdi-ku odamlar. Odamlar hali nimalarni fikr qilib yuribdi-ku odamlar hali. Degan tushuncha insonda hosil bo'ladi keyin. Mana shuni aytayapti. Keyin inson xatoga tushishlikdan ana shunda ogoh bo'ladi. Aytdik-ku, Musa alayhissalom Misrda yashab turgan paytlarida bir urib o'ldirib qo'ydilar jahl chiqqan bittasini. Keyin Madyanga bordi, u yoqqa bordi, quvilib, bu yoqqa keldi. Qo'y boqdi 10 yil, keyin joyiga tushdi mana.
Keyin mana Somiri butga sig'intirsa ham, oddiy bir o'g'iz zulm qilganini qo'ying. Oxiratiga zulm qildi bani Isroil Somiri. Buzoqqa sig'intirdi. Kelib turib bir mushni o'ldirib qo'ymadi Somiridan ham o'shanda. Dey, sekin o'tirib gaplashdi bular. Ey Somiri, nima qilganing bo'ldi? Ko'ryapsizmi o'zgarganini? Nimadan o'zgardi mana? Tabiat u kishini. Ana shu dey atrofni kezish, qo'y boqish, dunyoni ko'rish, oddiy xalq ichiga kirish, ana shundan o'zgardi. Shuning uchun bitta katta bir ne'mat bu. Subhanalloh deysiz, bu taqdirda Alloh sizga agar taqdir qilsa, bu podshohlarga berilmagan hayot bu. Bunaqangi hayotda ya'ni. Xatoga tushlikdan ana shunda inson yiroq bo'ladi deyapti. Chunki bir marta bu Allohga da'vat qilishlikda, manhajda xatoga tushgan taqdirda ham yoki oxirat ishlarida ikkinchi marta tushmaydi ana shunda deyapti. İnsan mayli, xatoga tushishlik ayb emas, aytdi-ku mana. Musa alayhissalom bir mushul o'ldirib qo'yib, kim men o'zimga zulm qildim ey Robbim? Bu shaytondan dedilarda, tavba qildilarda, yo'lga qaytdilar. Lekin davom etaverish yomon. Xatolikda. İnsan shunaqa mavjudot, evolyutsiyadan o'tadi, aytdi-ku mana. O'zi Allohning qonuni har qanday mahluqot evolyutsiyadan, ya'ni sivilizatsiyadan o'tmasdan turib takomillikka erishmaydi. Har qanday mahluqot. İnsan ham xuddi shunday. Katta bitta odam bo'lishlik uchun mana shunaqangi evolyutsiyadan o'tmasdan turib inson ham katta odamga aylana olmaydi. Iloji yo'q tushadi. Nuqsonga, kamchilikka, xatoga tushadi. Muammo davom etaverishlikda. Aytayaptiki, insonga Alloh tajriba bersa, demak bitta tushsa ham ikkinchi marta qayta tushmaydi keyin deyapti. Va ida xudi amaratan lam yuqda amaratan ukhra deyapti. Bir marta aldangan taqdirda ham ikkinchi marta aldanmaydi. Bal yastafidu min tajaribihi deyapti. O'zining tajribasidan, xabardorligidan keyin foydalanadi hayotda. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, la yuldagul mu'minu deganlarmi? Mu'min odam hech qachon chaqilmaydi deganlarmi? Yo'q, mu'min odam chaqiladi. Ya'ni aldanadi, xatoga yo'l qo'yadi, lekin men juhrin marrotayn deganlar. Ikki marta unaqa xatoga yo'l qo'ymaydi. Ikki marta xatoga yo'l qo'ymaydi. Bir marta ham xato qilmaydi mu'min demaganlar. Ikki marta xato qilmaydi. Ya'ni bitta deyki ikki marta tushmaydi mu'min odam. Bitta toshga ikki marta qoqilmaydi, ko'zini ochadi, bir marta qoqiladi-da, deya oyog'ini tagiga qaratdi, keyin ko'zini ochadi. Muammo ana joyda boshlanadi. Ko'zni ochyapsizmi, yo'qmi xatodan? Ana shunda sizga o'sha balo, ne'mat yoki baloligi sizga aniqlanadi. Agar sizga kelgan balodan ko'zni ochgan bo'lsangiz, u sizga ne'mat. Agar sizga kelgan balodan ko'zni ochmagan bo'lsangiz, sizga nihmat bo'ladi. Mana shuni tushunib oling. Sizga kelgan balodan ko'zni ochgan bo'lsangiz, demak u balo ne'mat. U balodan ko'zni ochmagan bo'lsangiz, u balo demak nihmat bo'ladi. Nihmat degani sizga haqiqiy balo bo'ladi. Ikkinchisi keyin haqiqiy azob bo'lib keladi. Imtihon emas u, yoki sinov, darajatingizni ko'tarish uchun emas u. Ikkinchisi haqiqiy kaltak bo'lib keladi, ya'ni tarbiyalash uchun emas. Ana buni tushunib olish kerak. Maqola rasul aytganlar, kullukum xato deganlar. Hammang xato qilasan deganlar. Hech kim shuning uchun bu gaplarni o'zini oqlash uchun gapirgani yo'q. Kim shunaqa deb tahlil qilsa agar. Biz buni birovga emas, xuddi shuni ishlatamiz. O'zimizga emas faqat. Aytayapmiz shuning uchun ham bir pas qo'yish kerak, odam urilib turib, bunday hayot yo'liga tushib ketguncha. Ya'ni yer bilan tiqib tashlamasdan, kimni bo'lsa ham, urilib turib, bunday yo'liga tushib ketgunchaga qadar bir pas kutish kerak. Yo'liga tushib ketishligi gohida umidi bo'lsa, chunki siz uni yer bilan bitta qitib tashlasangiz, ertaga jamiyatga foydasi tegadigan odamga aylanib ketsa, birinchidan o'zingiz yo'q qolasiz. Ikkinchidan siz xalqni o'sha odamdan foydalanishdan to'sib qo'ygan bo'lasiz. Hatto ikkinchiga gap ko'tarilaveradi yana. Bir pas qo'yish kerak. Alloh taolo mushriklarni hattoki va azahum degan qo'y aziyatini qo'yib bir pasga degan. Tushuntirasiz, tushuntirishlikni qoralamayapmiz biz. Gapirasiz, tushuntirasiz. Lekin yer bilan bitta qilish gapirilyapti hozir. Hamma xato qilgan odamni unisi takfirchi, bunisi hizbchi, bunisi buchi deb yer bilan bitta qilib tashlanaversa, nima takror aytibman, xatosini aytish emas bu, xatosini aytasiz. Yer bilan bitta qilish, ya'ni odam emas u, og'ur bo'lmaydi unaqa deb yer bilan bitta qilib tashlanaversa, kullukum xato deganlar asosida, unda kimdan oladi odamlar deydi. Kullukum xato. Hammang xato qilasan deganlar. Unisiga aytayapmiz u. Bugun kunda chiqib olib bitta odam uni unday buni bunday deb hammani qaytaradi eshitishlikdan-da. Xo'p, shu odamni o'zini hayotiga qarasak. O'sha odam o'zi tarqatayotgan uslubida dinni ummatni hamma kamchiliklarini to'ldirib yura olyaptimi? Ummat qayerdan oladi uni? Savolga javob bering, qayerdan oladi ummat? Masalan, hozir ko'pincha hikmat bilan da'vat qilish kerak deyiladi-da, odamlarga faqat shu bunday halol haromni o'rgatib, shu yaxshilikni yomonlikdan qaytarib, mana shunaqa qilib yurishlikni gapiriladi, tog'ut deyish sekin-sekin da'vatdan yo'qolib ketadi. Kurdi kur deyish sekin da'vatdan yo'qolib ketadi. Aki uni gapirayotganlar bor masalan, qattiqroq bo'lsa ham.
Ular aytadi eshitilmaslik kerak deydilar. Xo'p, odamlar endi qaydan oladi aqidani? Siz endi o'zimni men qo'limdan kelgancha gapiraman desangiz, gapirmasangiz. Gapirayotgan odamni bo'lsa, uni eshitganlar xavorib chiqib ketyapti desangiz-da, uni eshitishdan qaytarasiz. Endi odamlar qaydan oladi u aqidani? Yani aqidani kufr bi tog'ut degan aqidani odamlar qaydan oladi? Kim o'rgatadi uni? Uni o'rgatgan odamlar hammasi xavorij deydinsa. Sal takvirda qattiq deydinsa, kimdan oladi odam uni? O'zingiz o'sha sohani to'ldirib yura olmayapsiz-ku. Nima qilasiz shunchidan uni yerga tiqib? Xo'p, xatosi bor, kamchiligi bor deydi. Xato kamchiligi bo'lsa, endi uni boshqa to'ldiruvchisi bormi? O'sha xato kamchilikni qilmasdan qani chiqarib bering bizga o'shani? Alloh oyatda aytgandek, xo'p, bu kitob yolg'on ekan, Qur'onda aytgan mana. Xo'p, sizlar olib kelib beringlar, undan to'g'riroq unda degan ko'raylik qani. Fatu bi kitabin min qabl fatu bi kitabin a'da min hazi degan mana. Bundan da bir to'g'riroq kitob olib kelinglar chunda o'shani tashlaylik deb biz. Ana takfirchi ekan, xavorij ekan, kimni o'ziga kelishaylik. Gapirayotgan mavzuimda hozir men ishora qilayotgan narsa, masalan, haligi turklardagi Abu Hanzalarga ishora qilyapman, ya'ni. Xo'p, takfirda g'uluvi bor. Uni ta'minlaymiz. U o'rnida gapirilgan narsa. Lekin shu turk millatining ichida kufr bi tog'ut degan narsani o'rgatadigan turkcha zabon insonlarga shu narsani o'rgatadigan odam bormi bitta, qarang. Hamma o'zining yerida erjoga tiqilayotgan bo'lsa, "Ey, bu odamga yaqinlashma bo'lmaydi" desa sizning chiqib. Bormi bironta o'sha qani olib keling, bo'lmasa chiqarib beringchi. Bunday bir kufr bi tog'ut degan aqidani o'rgatadigan odamni erkashaylik biz o'shanga. Avval mayda bitta unaqangi ivas qo'ying, keyin siz nuqsonlikdan qaytaring. Va shuni bilingki, hech qachon nuqsonsiz ivas topa olmaysiz. Buni Rasululloh aytibdi, "Kullukum xato" deyaptilar buni. Endi o'sha aqidani odamga berdimi, boshqa nuqsonini qaytaring siz chiqib. Kufr bi tog'ut degan aqidani o'rgatyapti odamlarga. Yaxshi o'rgatsin dingda, lekin siz endi o'sha nuqsonini to'ldiring. Aytingki, "Yo, lekin bu o'shani juda g'ulub bilan o'rgatyapti" deng. Mana joyda ehtiyot bo'ling deng. Xodim adashib ketyapti deng. Adashgan odamga Alloh taolo oyatda Rasul sollallohu alayhi vasallamga aytgan. "Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin?" Endi siz majbur bo'lasizmi odamlar mu'min bo'lishligi uchun? Adashgan odam havoi nafsidan adashadi. Adashtiruvchidan emas. Shuni bilib oling. Adashtiruvchi to'g'ri unga sabab bo'ladi. Lekin aslida ichdagi maraz bu insonni adashtirmay qo'ymaydi baribir. U Abu Hanzala bo'lsin, yoki mana deb tixizchi bo'lsin, boshqa bo'lsin, u kim bo'lishdan qat'i nazar, bir odamning ichida marazi bo'lsa, u odam adashmay qolmaydi. Siz marazni to'g'rilang. Odamlarni ichidan qaytarmang. Marazni to'g'rilang odamlardagi. U marazki o'sha takfir bo'lsa, takfirni davolang. Xizbchilik bo'lsa, xizbchilikni davolang. Irjo bo'lsa, irjoni davolang. Odamlarga kurashmang, illatga kurashing. Odamlarga emas, illatga kurashing. Chunki odamzod tugamaydi, uni yo'qotsangiz, biz chiqaveramiz, biz qizimiz chiqaveradi. Odamzod ichida maraz bor bu maraz bo'lsa, infeksiya. Takfir va irjo infeksiyasi. Qalbda o'zi bor bu infeksiya. O siz shunga kurashing, odamzodni qo'ying, tinch qo'ying. Bu narsani tushunish kerak. U agarda biz u kamchilik borligi uchun uni yo'q qilsak, islomni yarmini yo'q qilgan bo'lamiz hozir. Yo, bormi mana ayting hisob bilan mana. Kufr bi tog'ut o'rgatadigan odam. Islom o'sha aqidasini yarmi bu axir, kufr bi tog'ut. O'zi chiqib o'rgatsa ekan, keyin qaytarsa ekan, mayli, xo'p, mana menga ergashdisa, ana xo'p, sizga ergashamiz, siz o'rgatyapsiz ekan, yaxshi qilib. Kufr bi tog'utni ham o'rgatyapsiz ekan, irjodan qaytishni ham o'rgatyapsiz ekan, derdik-da ergashardi. Endi o'zini qarasangiz, u borgan sari erjoga kirib ketyapti. Kufr bi tog'ut yo'q bo'lib ketyapti da'vat uslubida. Men chiqib endi uni gapirsa, nima degan gap bo'ladi bu? Shuning uchun Rasululloh mana bu so'zlarni tushunish kerak. Kullukum deganlar bu istisnosiz bu narsa. Kullukum xato. Hammang xato qilasan deganlar. Va xayrul xatoin at-tawwabun deganlar. Xato qiluvchilarning eng yaxshisi tavba qiluvchilar deganlar. Buning ustiga bo'lib ham shunda qarang. Mu'min odam dushman o'zi shu uchun unga kurashib turgan paytda siz ham uni safiga o'tib olib o'shanga kurashdingiz, biz sizni valoyingiz, sizni tarafingiz nariga tomonga yaqinlashib qolganligingizga darak beradi. Dushman shu uchun unga kurashayotgan paytda siz ham shu uchun unga kurashdingiz. Mana qarang, bu kundan Turkiyada o'tirib olib o'sha takfirchi bo'lib deb hammani yomonlayotganlar. O'zi millat o'sha yerda qarang. Va davlat turk millati deysizmi? Davlat deysizmi? Bu tomonga qarshi kurashyapti, to'g'rimi? Bironta irjoga qarshi kurashyaptimi? Bironta irjoga qarshi kurashyaptimi o'sha yerda? Yo'q, irjoga qarab ketyapti hamma. Hamma o'zi davlat deysizmi mana yoki millat deysizmi? O'sha xavorij deb mana shu hanzalachilar deysizmi, boshqalar ana shularga kurashyapti. Endi shu paytda dushman shunga kurashayotgan paytda
Xo'p, düşman odamlar adashmayaptimi? Menga sanab top bering. Nechta odam adashdi? Shu takfirchi degan odamlarni da'vatini eshitish bilan. Nechta odam adashdi? Sanang. Siz ko'zingizga 5 ta 10 ta odam ko'rinadi, 100 ta odam adashib deyamning. Mayli, o'sha takfirda g'uluv ketdi shuni deb. Sizning ko'zingizga shu ko'rinadi. Endi o'sha yerdagi hukmron bo'lgan mullalar irjo aqidasini tarqatayotgandan qancha odam adashib yuribdi? Shuni ayting menga. Necha million odam bor? Turkiyadan, O'zbekistondan, Qirg'izistondan mana. 100 milliondan oshib chiqsa kerak, to'g'rimi? 100 million odam irjoga kirib yurganligida kim sabab bunga? Va kim kurashdi bunga? Siz shuni aniqlang. Kim kurashdi shunga? O'sha kurashdimi shunga irjoga? O'sha takfirchi bo'lib atalayotgan odamlar kurashdimi? Endi bular hammasi bir bo'lib bularga kurashayotganini qarang. Takfirchi, xavorij deb. Davlati yo, mullasi yo, ahli ilmi yo, hammasi bo'lib turib bularga kurashayotganini qarang. Endi siz hozir qaysi tomonda bo'lishingiz kerak? O'z inson bilan qarang. Qaysi tomon hozir ko'pchilik adashayotgan tomon? 100 ta odam takfirchiga adashibdi. Ammo endi 100 million odam irjoga qarab yurgan bo'lsa endi. Bu odam irjodan lommim deyolmasa-da, ko'rdizmi yoki gapirilganini irjodan chiqib turib, masalan, hukumatlarda, boshqalarda, davlatda yoki millatda irjosini ayblolganini ko'rdizmi? Gapirolmasa-da, chiqib gapirilgan gap hanzaladan bo'lsa yoki shunga o'xshagan takfirchilardan bo'lsa. Endi siz tasavvur qilyapsizmi yerda? Kimga kurashilyapti, kimni safida kurashilyapti? Davlat o'zi shunga kurashyapti, yoqadi bu ham davlatga ham. Millat o'zi shunga kurashyapti, yoqadi bu ham millatga. Takfirchilarga kurashish. Bu tomonda esa hech kim yo'q kurashadigan. Kurashsa agar u yolg'iz bo'lib qoladi, ajralib qoladi. O'zining tagiga suv quyib keyin. Aytyapmiz shuning uchun ham biz voqeaga bunday ichki tomondan juz'iy tahlil qilish emas, yuqoridan tahlil qilish kerak voqeani. Yuqoridan tahlil qilganda hozir tushunib yetasiz kimga kurashish kerakligini. Alhamdulillah uni ustiga o'sha takfirchi bo'lgan odamlarda ham aksar qarangki, bunday boshida bosar tusarib bilmay qolgan bilan keyin bunday gapiga kirib tushuntirsangiz qaytyapti, ey birak topkir, unaqa emas degan bunday o'ziga qaratsangiz bo'lyapti. Xususan haligi odamlarni shijoatdan kelib chiqqan bo'lsa, bunday o'tkazib tushuntirib gapirsangiz qaytyapti. Lekin irjoni qarang. Rivojlanyaptimi yoki irjo kamayyaptimi? Rivojlanyapti irjo. Irjo rivojlanyapti. Borgan sari. Takfir ko'paygani yo'q, takfir kamayyapti. Bu bitta ikkita odam chiqqani ko'paydi degani emas, lekin takfir ommadan kamayyapti hozir. Chunki unga aytayapmiz, u ahli ilmlar kurashmasa ham dunyo kurashyapti unga. Siz kurashmagan taqdirda ham o'zi yo'q bo'lib ketadi hali takfir ya'ni. Bu irjo esa agar siz unga kurashmasangiz bosib ketadi butun dunyo. Odamlar tushunmaydi bu narsani. Bu ichidagi insonni o'zini xohishidan kelib chiqyapti bu. Ya'ni insonga yoqadi. Mana shunaqangi hamma taraf bo'lish, o'zi shunaqangi hamma urushayotganga urushish insonga yoqadi. Odam buni o'zini nafsida his qilish kerak. Va xayrul xattoin at-tawwabun deganlar. Xatochilarning yaxshisi esa tavba qiluvchilar. Xatochilarning yaxshisi tavba qiluvchilar. Demak, muammo yo'q degan ma'no. Xato qilgandan keyin tavba qilsa, nima bo'lar ekan? Shuncha odamni adashtirib ketding deydi. Ana Firavon aytgan bu gapni Musa alayhissalomga. Nima bo'ladi endi shuncha o'tmishdagi odamlar degan. Ya'ni bu hayndi robbi degan. Nima qilay men? Robbim huzurida o'nalaman. Masalan, aytayapmiz u. Qur'onda shunaqa oyatlar bor. Zohirdan qarasangiz, xavorijlikka urg'ib yuradi. Masalan, aksa va maksurun nas bi mu'minin deydi. Odamlarning ko'pchiligi mu'min emas deydi. Bu degani bunday qilib bugungi kunda ommatan odamlar kofir degan aqidaga urg'u beryapti. Endi shu oyatdan takfirchilar hujjat olsa, shu oyatda endi siz ayblaysizmi? Shu oyatni o'zi yashirib qo'yish kerak edi Qur'ondan. Chunki shu oyatni eshitib mana hammaga takfir chiqaryapti odamlar deb shuni ayblaysizmi siz? Takfir chiqarayotgan aytyapmiz, o'zini marazdan takfir chiqaryapti. Uchun Qur'onni yo'qota olmaymiz biz. U turish kerak u aqida. Aks holda irjo chiqadi uni tagidan, uni yashirib qo'ysak biz. Xuddi shuningdek masalan, "Amallam yakum mazla fa ulaykumul kafirun" dedi. Shundan olib ilingan, urmlagan jonni Alloh bilan hukm qilmayapsan deb turib, xavorijda chiqdi-da, Alloh hukm qilmayapsan deb kofir dedi mana. Shu oyatni endi yashirib qo'yish kerak, shundan chiqadi hamma xavorij deysizmi? U oyat turmasa, irjo kelib chiqadi uni tagidan. Oyat turish kerak. Ammo endi u xavorijlarga bo'lsa kurashish kerak unga. Oyat turar joyida-da unga kasallikka kurashilmadi. Shu oyatdan bo'ladi hammasi, demaydi hech kim kelib. Hamma tomonga shunaqa oyatlar. Faqtul mushrikina haysu saqiftumuhum degan oyat bor masalan. Qayerda topsang o'ldir kofirlar degan. Ana shundan kelib chiqyapti hozir mana kamazay deydiganlar hamma yoqda fitna chiqaryapti. Ana shu uchun yashirib qo'yish kerak shu oyatlarni deysizmi hozir? U tushunmagandan qilayotgan bo'lsa bu oyatda nima ayb? Uni o'zining ichidagi kasalligida uni davolash kerak. Oyat yashirib qo'yib bo'lmaydi. Bugungi kundagi boshqa narsalar ham xuddi shunday. U ilmni yashirib qo'yib bo'lmaydi. U turadi.
doğru gapirgan uni saviyasiga qarab gapirasiz. Lekin endi o'shan bir joydan to'g'ri u o'ziga o'zi amal qilib ketgan bo'lsa, u o'zini aybi u. Nimaga uni gapirgan odamni aybi bo'lish kerak u? U uchun ilmni bekitib qo'yib bo'lmaydi-ku endi ya'ni. Narsani u turishligi kerak Qur'onda mana shunda turganidek. Xo'p, ustiga tavba qilsa aytdikmi? Rasululloh aytayaptilar. Xoyrul xatoin bo'ladi. Hammamiz xatokor ekanmiz, xoyrimiz o'shandan tavba qilganimiz bo'ladi. Asabilul istifadati min at-tajarrubi wal khibrat huwa khawdu hadih. Tajribalardan xabardorlikda inson foydalanishligining yo'li esa o'sha ishlarga sho'ng'ish kerak. Aytdik-ku, bo'lmasa insonning tajribasi oshmaydi. Inson o'zi yashab sho'ng'ish kerak, tajriba ana shundan kelib chiqadi. Shuning uchun ham aytyapmiz-ku. Mana qarasangiz, salaf solihlarning siyratida, mana Imom Ash'ariyni qarang. Bir hayotini bir bosqichlarida mutakallim bo'lib o'tgan kishi. Faylasuf bo'lgan. Umrini avvalida mutazili bo'lgan ya'ni Imom Ash'ari. Keyin mutaziliylar bilan o'sha yoqlashib ular bilan yurib-yurib, ularning ichiga kirib, ularning ishkallarini ko'rib, tushunib yetib, keyin Ash'arilik mazhabiga asos solgan. Ey bu mutazillardiki bo'lmaydi ekan, men bunga kirib yuribman ekan deb ichiga kirib, ko'rib, o'shalar bilan yashab, tushunib yetganki, aslida aldangan bo'lganda mutazillar aqidasiga avvalda, lekin ichiga kirib keyin tushunib yetganki ya bo'lmaydi ekan bularning aqidasi degan. Ash'arilik aqidasiga asos solgan mana Imom Ash'ari. Ash'arilik aqidasida ham yashab umrini oxirida uni ham ichiga kirib ko'rib tushunib yetganki, bu ham to'g'ri emas ekan deb oxir oqibat ahli sunna va jamoa aqidasiga, ya'ni salaf solih aqidasiga qaytib o'shunda vafot etgan kishi. Ash'arilik mazhabidan u kishi aslida qaytgan. Bugungi kunda Ash'arilar ergashib yo'q dunyoga. Endi shu siz shunda nima deysiz qarayman? Qancha mutazililar Imom Ash'ariyni gaplarini hujjat qilib mutazili bo'lib yurgan. Qancha ash'ariylar haligacha mana millionlagan ash'ariylar Imom Ash'ari aytgan deb ash'ari bo'lib yuribdi. Ash'ari unda aslida bariman deb o'rgan u aqidadan. Ey shu ash'ari yomon bo'ldi-da, shuncha ash'arilikka asos solib ketdi deysizmi siz? U nima aybi uni? Qaytdi-ku aqidasidan u. Imom Ash'ari ahli sunna aqidasida bo'ldi. U ash'arilik mazhabiga ergashib yurgan bo'lsa, uni nima aybi endi? Xuddiki mana Iso alayhissalom Iso millatini o'zlarini dinlarini vahiyni olib keldi, odamlar o'kishiga sig'inib ketdi. Alloh ertaga qiyomat turg'ib so'radi. Ey Iso, sen aytganmiding mana shularga menga sig'in deb dedi. Subhanak dedi Iso alayhissalom. Menga buyurganingni aytganman xolos dedi. Mana imomlar ham xuddi shunday. Alloh turg'izib so'rasa, ey Imom Ash'ariy, buncha ash'ariyda senga ergashgan ekansan, subhanak dedi kishi ham. Ey Robbim, men axir qaytgandim-ku bu to'g'ri yo'lga dedi. Tamam, ketdi, qutuldi. Mana o'zi javob beradi. Ey, nima bo'lar ekan shuncha odam endi demaydi hech kim. A mana dedim, boshqa gapdan xuddi shunaqa. Inson ya'ni kirib chiqmasdan turib xatoni xatoligini tushunib yetmaydi. Kirib chiqish keyin insonga o'sha xatochilarga kurashishligiga katta yordam beradi. Nima uchun bugungi kunda masalan ko'p darslarda biz xavorijlarni, takfirchilarni gapirib o'tyapmiz yoki davlatni ishkallarini gapirib o'tyapmiz mana. Chunki ularni ichiga kirib chiqib ko'rdik biz bu hamma ishkallarni ularni. Bo'lmasa quruqqa mag'zi og'iradigan odam bo'lardik biz ham. Turib olib, u hamma og'zi keyin gapni gapirib. Yo'q, ko'rib kirib chiqildi odamlarning ichiga. Shunda tushunib yetildiki, qayerda nima ishkal bor ularda? Nima muammolari bor? Nima ularda bunaqa takfir chiqigan? Nima ularda xavori chiqigan? Demak, insonga endi bu tahlil qila olishlik tajribasini beradi. Insonga bu narsa endi o'sha narsaga tashxis qo'ya olishlik tajribasini beradi. Aks holda tashxil qo'ya olasiz, lekin murjiycha tashxis qo'yasiz. U saroy millachasicha shunda qurib mag'zi og'darishni bilasiz. U tashxis deyilmaydi, u tuzatish deyilmaydi. Quruq o'tirib olib shang'illash deyiladi. Xavori jahannamning iti. Bu harom xurlar, ifloslar ana shunaqa bo'ladi. U tashxis emas u. Davolanmaydi odam unda. U narsani qilolyapti mana ko'pchilik. U davolash emas u. Odam qachon davolovchi bo'ladi? Ichiga kirib chiqadi, keyin davolovchi bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mana shu sho'ng'ish bilan bo'ladi deyapti. Endi buni men hosil qilishga targ'ib qilmayapman. Bo'lib qolgan ish bo'lsa to'g'ri tushunishga targ'ib qilyapman. Hech kimga aytganim yo'q. Demak, sen xavorijlarni endi davolashing uchun xavorij bo'lib chiqdim. Mana shunaqa chiqmasin kimdi endi. Men hozir bu o'zi bo'lib qolgan taqdirda endi shunday bo'pti-da deb turib unga ko'z yumib ketish kerakligi haqida gapirayapman. Bu hech kimga albatta xavorij bo'ldi deyilmaydi endi. Allohning qadari o'zi shuni shunaqa qilib qo'yadi. Faman arada islah al-mutadayyinin deyapti. Kim ana shunaqa dindorlarni isloh qilishni istasa, ularga yo'llama berishni istasa, ular bilan yashash kerak deyapti. Ularni o'sha masjidlarga kirib, dindorlarni ichiga kirib, shu muayyan bir toifa kirish kerak, ular chiqib bo'lsa isloh qilib bo'lmaydi. Masalan shuni ma'lumot qilibdi, ba'zilar masalan eshitdim men. Qancha yoshlar borki, xavorijlar to'g'rilayman, o'zim xavorij bo'lib ketdi debdi. Masalan. Endi qarang mana, bu aybmi xo'p? Shuning uchun nima qilish kerak degan narsani aytayapman. Shuning uchun nima qilish kerak ekan? Umuman yaqinlashmaslik kerak ularga.
Kim tuzatadi ularni? Kim biz vazifamiz nima? Tuzatishmi? Vazifamiz tuzatish. Xo'p, endi shu tuzataylik deb o'shalarga aralashib qolgan bo'lsa inson. Endi shuni ham ayb hisoblanyapti, hozir men shuni gapiryapman yani. Nima qilish kerak ekan shu uchun siz aralashmaslik kerak ekan buni. Kim tuzatadi? Qo'yib qo'yish kerak ekan shunday. O'lgan o'lib ketaversin, jahannamga ketib havoloji bo'lib, murji-murji bo'lib ketaversin, aralashmaslik kerak ekan. Payg'ambarlar yo'li emas bu. Payg'ambarlar yo'li kirib ichiga odamlarni aralashardi, loji yo'q, aralashmasa tuzalmaydi odamlar. Bu quruq masala shunchaki yuzaki gap bilan tuzalmaydi odamlar. Ichiga ular muammolarga aralashib, bunday savollarga javob berib kirishib ularni nima qilmasa, shunday aloqani uzib qo'yish bilan u tuzalmaydi u. Yo'qolib ketsin deb ya'ni. Maqsad yo'qolib ketish emas-ku bizda, to'g'rimi? A bunda xavorijdan nima farqimiz qoladi? Xavorijlar maqsadi shunaqa yo'qolib ketsin deydi. A biz ham kelsak-da xavorijga yo'qolib ketsin desak, nima farqimiz qoladi undan? Ibn Abbos roziyallohu shunaqa dedim, yo'qolib ketsin dedim masalan. Kirdi kuchlarni ichiga, kirdi, gaplashdi, tushuntirdi, qaytgan qaytdi, undan keyin qolganiga yo'qolib ketsin dedi. Ha, odamlarni isloq qilgan odam, odamlarga yo'llanma berishni istagan odam deyapti. Ular bilan yashash kerak deyapti. Masjidlarga kirish kerak ularni, jamoatlarga kirish kerak ularni, majlislarga kirish kerak ularni deyapti mana. Oddiy masalan bir dehqonlarni isloq qilmoqchi bo'lsangiz, ummol, ya'ni oddiy bir mehnatkashlarni isloq qilmoqchi bo'lsangiz, o'shalar bilan yashash kerak, qishlog'idami, zavodidami kirish kerak, ichiga jamiyat kirib ketish kerak. Bo'lmasa jamiyat isloq bo'lmaydi. Shuning uchun aytayapmiz bugun biz. Jamiyatni isloq qilish da'vatchilarning vazifasi emas. Shuni biz tushuntiraylik odamlarga. Masalan, siz o'zingizni hammani o'ziga yarasha jamiyatchasi bor. Dehqonni o'ziga yarasha dehqonlardan tashkil topgan jamiyati bor. Tojirni o'ziga yarasha tojirlardan tashkil topgan jamiyati bor. Insonlarning hozir vazifasi shuki, da'vatchilardan eshitayotgan narsasini o'sha o'zini jamiyatchasi ichida tarqatib, o'sha jamiyatchasini muammolarini to'g'rilash. Shu vazifasi. Bu albatta qiyinchilik talab qiladi. Masalan aytadiki, hozir gapirsang deydi, hozir biz shuni san halol deb o'ylaganmiz, shuni men urg'u beray, hozir qarang. Ya'ni masalan aytadiki, endi deysizu, hozir borib turib masalan tojirlar o'tiray, bozorda bittasini men hozirroq bunday Allohdan qo'rqaylik, bir namoz o'qaylik deb da'vat qilib qolsam, axir men birdan ertaga qamab olib ketishadi-ku. Deyilaman, to'g'rimi? Deyiladi. Endi shu narsa hozir bugungi kunda go'yoki endi biz da'vat qilmasligimiz kerakdek bizga tushuncha berib qo'ygan. Ya'ni amniyat degan narsa go'yoki da'vat qilmaslik kerak degan tushuncha berib qo'ygan. Yo'q, qilish kerak, tushunadigan qilib qilish kerak ularni. Qilmaslik kerak emas hech qachon amniyatni uylab da'vatni. Vazifamiz nima bizni ya'ni? Jamiyatni isloq qilishdan boshqa. Shunda mu'min iloji yo'q, azob chekadi. Da'vatchi nimaga azob chekyapti? Nima faqat da'vatchining ishimi azob chekish? Da'vat yo'lida. Da'vatchi da'vat qilyapti shuning uchun azob chekyapti. Oddiy mu'min odamlar ham hammasi o'zining jamiyati ichida o'zini odamlarini muammolarini tuzatish kerak. O'shanda azob kelsa keyin sabr qilish kerak. Bo'lmasa ziyonda bo'ladi inson. Mana asr surasida shunga qasam ichdi Alloh. Ziyonda esa hammang dedi agar shunday qilmasang. Haqqa chaqirasan keyin shu muammo paydo bo'ladi, sabr qilasan dedi. Bo'lmasa ziyondasan dedi. Bo'lmasa ziyonga rozi bo'lib yurish kerak bo'ladi. Jamiyatda ichiga kirib hamma o'zini jamiyatni tuzatish kerak. Bozorda mana qancha xalloblilar. Aralash kerak, o'sha tojirlar o'sha, "Ey, xalloblik qilmaylik, to'xtanglar" deb aralash kerak. Dehqonlar ichida qancha xallobliklar. Tarozidan o'lib qolishni boshqa deysizmi dehqonlarning ishlarida? Aralashish kerak o'shalarda hammasi. Siyosatchilar ichida qancha xalloblilar? O'sha siyosatchi o'shanga aralashish kerak. Imomlar ichida qancha xalloblilar? Sal iymoni bor imomlar o'shlarda bunday aralashish kerak. Aralashsa bo'lmayapti-ku keyin mana doktor kelyapti-ku, chiqib ketish kerak keyin. Siz Alloh sizni mehnat qilayotganingizni ko'rish kerak. Amniyat deb o'tiraverishdi emas qisqasi ya'ni. Aralashish kerak ya'ni. Va majlislarga aralash kerak. Agar demak men dehqonni oddiy xizmatkorni isloq qilmoqchi shunday deyapman. Tijoratchini isloq qilmoqchi bo'lsangiz, tijoratchilar o'rtasiga aralashish kerak. Fa'ay an yaxtarita bihim deyapman. Hammaga aralash kerak. Bozori bormi? Tijoratgohi bormi? Majlisi bormi? Yig'ini bormi deyapman. Agarda siyosiy vaziyatni isloq qilmoqchi bo'lsak, siyosatchilarga aralash kerak. Ularning nizomlarini tanishish kerak. Ularning gaplarini eshitish kerak. Nimalar ularni shubhalari siyosatchilarni? Nimadan qo'rqyapti ular? Nimani reja qilyapti? O'rganish kerak. Ularni barnomijini, ya'ni programmasini o'qish kerak. Va keyin muhit, ular yashayotgan muhitni tanishish kerak. Qanday muhitda yashayapti o'zi bular? Madaniyat farosati tushunchasi qanaqa? Qanaqa madaniyatga ega ular? Yo'nalishi qanaqa? Qanaqa yo'nalishga qarab intilyapti ular? Hammasini buni tahlil qilish kerak deyapti. Ana shunda chunki siz bilasiz qanday qilib ularga xitob qilishlikni. Ana shunda siz bilasiz qanday qilib ularga xitob qilishlikni. Ana shu bo'lmasa odam shunday bir kulguli gaplarni gapiraveradi. Odamlar ichiga kirib chiqib gapirib yurmagan bo'lsa, masalan aytayapmiz, hozirgi kunda bunday o'tirib olib, prezidentga maktub yo'llaydi.
prezident Allohdan qo'rq, xalifalik bo'lish kerak deydi. Prezident deydi, u deydi, bu deydi, yoki parlamentga aytadi shunaqa gaplarni. Allohdan qo'rq deydi. Ha, u o'zi shariat tanimagan odamlar ular hali. Ne ularni gaplarini, ularni ichiga kirib saviyasini tushunib, keyin o'shanga qarab gapirilish kerak-da. U xayoliga kelmagan narsa, tushunmaydigan narsa emas. Bimala tanfaru minhu nufuzuhum deydi. O'sha nafslari nafratlanmaydigan qilib gapirish kerak ularga. Va qanday qilib ularni islohiga yo'l tutishlikni ana shunda biladi inson. Bima la yad'uhum ila muharabatihi an kurhi nafsi, ya'ni yomon ko'rgandan urushishligiga chaqirmaydigan qilib da'vat qiladi. Ya'ni da'vat shunaqa bo'lish bo'lmasligi kerak, urushtirish maqsadida. Yana takror aytyapmiz. Hayronman, kimga gapiramiz shuncha gapni bizlar. Nechi marta aytyapmiz? Da'vat urushtirish maqsadida bo'lmasligi kerak. Ya'ni gijgijlash maqsadida. Endi u bilan bu buni rasmini qo'yib qo'yib bir-biriga masalan. Aytyaptiki, o'sha nafsida uni kurhni qo'zg'atib qo'yish bilan bo'lmaydi u. Ya'ni bunday nafsidan nafratni qo'zg'atib qo'yib, endi meni eshit deysiz. Kim eshitadi sizniki? Tasavvur qiling, bir odam oldiga borasiz, urushib, yeyishib, jig'ib ironni qo'zg'atib, uni endi meni eshit desiz. Eshitmaydi u, siz urushga o'tadi keyin. Ko'rasan meni, eshitasan hozir deydi. Da'vat shuning uchun aytyaptiki, kurhni qo'zg'atib qo'yib, keyin da'vat qilinmaydi. Ya'ni nafratni qo'zg'atib qo'yib. Bu hozirgi kunda mana shu narsaga e'tibor qilish kerak. Va uni otifasini qo'zg'ab qo'yib deyapti. Otifasi degan tuyg'usini ya'ni. Ana shunday qilib keyin bu odam o'zini Allohga da'vat qilishdan mahrum qiladi. Hammaga o'zini nafratini qo'zg'ab qo'yadi, unga zahrini sochadi, bunga zahrini sochadi, u bilan urushadi, bu bilan urushadi-da, hammaga nafratini qo'zg'atib qo'yadi-da, o'zini da'vatdan mahrum qiladi deb. Ya'ni hech kim eshitmay qo'yadi da'vatini. Keyin qaraysiz, o'zi yurgan bo'ladi, ha, o'zi mevali toshga tosh otilinadi, mevali daraxtga. Mevali daraxtga emas, gohida kuchukka ham tosh otilinadi. Qo'pol bo'lsa ham-da. Qiziq ekan-da odamlar, faqat shunaqa deb o'ylar ekan. Kim o'sha unga tosh otsa, ha, o'zi mevali daraxtga tosh otilinadi. Bu sal inson o'ylash kerak. Har doim ham mevali daraxtga emas, kuchukka ham tosh otilinadi gohida. Yoki xuddi shuningdek. Ha, o'zi haqni aytsa, o'zi kam bo'ladi ergashadiganlar degan gap. Ko'paytiryapmiz shu gapni ham. Faqat haqni aytsa ergashadigan kam emas, siz bunday bir odamgarchilikdan chiqib ketganingizdan gohida ergashadiganingiz kamayib ketadi. Haqni aytganingizdan emas. Alloh rasuliga aytgandek, "Law kuntu fazan ghalizan lafazu min hawlik" degan. Qo'pol qalbi tosh bo'lganingizda atrofingizdan qochib ketardi hamma degan. Hamma urush so'kishib zahrini sochadigan bo'lganingizda degan. Haqligingizdan qochib ketardi atrofingizga demayapti. Uslubingiz yomonligidan qochib ketardi deyapti. Demak, ha, o'zi haqli kam bo'ladi-da, shuning uchun qochib ketdi deb o'tiraversa shunda odam johil bo'ladi bu. Haqli kam bo'lganligidan emas, sen uslubingdan qochib ketdi odamlar. Mana shuni tushunish kerak. Odamlarga aytyaptiki, mana u da'vatni mahrum qilmaslik kerak. Yahrumun nas min ilmin, odamlarni ilmdan mahrum qilmaslik kerak deyapti. Ana shu narsalarni tushunsa, bu insonni yaroqlilik holatini o'zishga keltiradi, odamlarga keyin tushungan narsalarni gapira oladi deyapti. Ularni aqli yetmaydigan narsalarni gapirmaydi shunday. Gapirish kerak deb har narsani gapiravermaslik kerak ekanda, shu biz ham mayli xato qilganmiz shu narsadan, endi shuni tushunib yetganligimiz uchun gapiryapmiz biz ham mana. Bugungi kunda ko'p qaraysiz, nima bo'lsa shuni olib chiqib ommaga gapirilaveradi. Nima kerak u? Ana yaqinda chiqib javob beryapti, O'zbekistonga qachon jihod boshlanadi deb. Unga ha yoki yo'q deb javob berishlikdan qat'iy nazar ommaga chiqib gapirilgan gap emas bu. Ya'ni yo'q, hozir O'zbekistonga jihod qilmaslik kerak deyilgan taqdirda ham ya'ni. Lekin baribir ommaviy berib savolni, ommaviy qilib javob beriladigan narsa emas bu. Chunki xalq o'zi Allohni tanimaydi, sizga qarshi qurol bo'lib beradi shunda. Bu gapingizni o'zi. Ya'ni ko'ryapsanmi bularni deydi, bosib kelmoqchi deydi. Javobda ham qanaqa qilib berilar ekan qarang. Hozir vaqt emas deydi. Bu degani nima degani? Ertaga qilaman degani. Hech qachon aytdik-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men ertaga jihod qilaman, jihod qilganlarmi? Qayerga ketayotganliklarini hech kim bilmasdi. Makka fathini qarang mana. Rasulullohning siyrati bu. Hech kimdan qo'rqqandan yoki hech kimdan uyalgandan, aqidasini berkitgandan emas bu. Rasulullohning siyrati bu. U narsa umuman ommaviy qilib gapirilmaydi bu. Falon joyga qachon jihod qilamiz degan narsa. Alloh buni ma'lumot qilgan. Va idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi azaa'u bih. Qanaqangi omonlik ishimi, xavf xatar urush janjal ishimi, kelsa olib chiqib radiodagi tarqatib urishadi bular degan. Ayrotu wala raduhu ila rasuli wa ula wa ila ulil amri minhum la alimahu alladhi yasabitunahum minhum degan. Ashuni rasulullohga ulul amrlarga qaytarmaydimi ahli ilmlar? Shuni kim nimadan istinbot olishni o'shlar biladi keyin degan. Qanojiga nima qilamiz? Jihod qilamizmi yo'qmi? Qachon qilamiz deb u gaplashib o'tiriladigan narsa emas u. Vaqti kelganda shunday qilinadi bo'ldi u. Uni ommaga tushuntirilish kerak bo'lsa, savol bergan odamga xos tushuntirib qo'yiladi. Ommaga olib chiqib tarqatiladigan narsa emas bu. Shunaqa gaplarni aytayapman-da men yani. Bu natijada odamlarni sizga qarshi qayrashga hujjat bo'ladi siz bu gaplaringiz.
ko'rdingmi mana deydi, bular bugun qilmaymiz deganda ertaga jihod qilmoqchi deydi. Xalqqa jihod desa u deydi odamlar birdaniga. Odamlar ilmdan mahrum qiladi shunaqa qilib keyin. Ali radhiyallohu anhu aytganlar mana hadisun nas bima ya'rifun. Odamlarda tushunadigan narsasini gapiringlar. Atuhibbuna yukazzabu Alloh va rasuluhu. Alloh rasuli yolg'on gapirilishiga, yolg'onga chiqarilishini istaysizlarmi? Ya'ni bekor nima aytibsan sen? Mana hozir ko'pincha shuni eshitasiz mana. Shunaqa gaplar tagida, qachon jihod qilamiz degan gap tagida mana jihod deb so'kib qo'ygan bo'ladi tastagiga. To'g'rimi? Allohni oyatini aytyapsiz siz, ha jihod qilish kerak degan oyatni. Rasulullohning hadisini aytyapsiz. Tagiga qarasangiz mana senga o'sha hadisingga ham qo'yadi. Oyatingga ham deydi. O'rgandim seni millatchadan deydi. Terrorist deb qo'yadi. Ana shuni istaysizmi? Aynan Ali radhiyallohu anhu shuni aytganlar. Odamlarga tushungan gapini gapir. Alloh va Rasulini so'kilishini istaysanmi yolg'onga chiqarib? Qol ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar: "Ma anta bi muhaddisin qoman hadisan la tablughuhu quluhum illa kana li ba'dihim fitna." Har qachonki sen bir qavmga bir gapni gapirsang, aqllari yetmasa albatta ularda ba'zi fitna bo'ladi bu. Aqli yetmagandan keyin o'zi tushunib olib, keyin o'zi tahlil qiladi, natijada fitna bo'ladi unga. Shuning uchun aytma deyapti. O'shanaqangi aqli yetmaydigan gaplardi ularga. Shuning uchun biz aytdik avvalgi darslarda ham. Bu bugun aytayotgan narsa emas bu. Avvalgi darslarda ham aytdik va xos so'ragan odamlarga ham aytyapmiz biz mana. Endi bir ilmiy bahs tarzida qilganmiz, uni o'ylamaganmiz, unaqangi tarqab ketadi deb. Mana islom buzuvchi amallar deysizmi darslari yoki uzr bil jahl darslari deysizmi mana. Bu ommalashib ketadi deb o'ylamaganmiz. Hammani aqli yetmaydi rostdan ham bu darslarga. Bu mavzularga. Va o'sha mavzularni o'zi mana islom buzuvchi amallar darsini birinchi darsida ham o'zi aytganmiz o'shanda ham. Biz bu kitobni takfirislikni, takfir chiqarishlikni o'rganish uchun o'qimayapmiz. Islomni buzish amallariga tushib qolmaslik uchun o'qiyapmiz deb o'shanda ham aytganmiz. Endi buni bekitolmaymiz-ku insonlarni islomni buzadigan narsalarni biz. Bekitolmaymiz-ku hozir masalan bizdan ko'pchilik shuni olib tashlashlik talab qiladi. Uni bekitolmaymiz-ku odamlarga vaqida kerak-ku. Islomni buzadigan narsalarni odamlar bilish kerak-ku. Endi olib kimdir undan takfirchilikni chiqarayotgan bo'lsa, bu unvay bu. Biz uni ogohlantirib qo'yganmiz. Aqli yetmasligi uchun boshidan ogohlantirib qo'yganmiz. Bu kitob hech kimga o'tirib olib takfir chiqarish huquqini o'rgatmaydi shuni o'qib chiqsa. Islom buzuvchi amallar ya'ni. O'zing shunga tushmasligingni o'rgatadi deb birinchi darsida turibdi mana aytganmiz. Va xuddi shunday o'sha uzr bil jahl darsini ham oxirida ham shuni yakunlashda alohida urg'u berayotganmiz. Bu o'rganishdan maqsad chiqib olib uzr yo'q hammaga, hammen kofirsan endi deyish emas. O'sha kitobni darsda o'zida aytganmiz. Bu kitobdan maqsad jaholatga kurashish. Demak, johil bo'lib yuravermaslik kerak ekan. Shu darajada xatari bor ekan johillikda. Ertaga mushuk bo'lib o'lib ketsang, Alloh huzurida ilm olishga imkoning bo'lgan bo'lsa, uzr bo'lmas ekan senga johilliging. Mana oyatlar mana, mana hadislar. O'rgan degan narsa uchun o'qitilgan narsa. Odamlarga chiqib turib uzr yo'qchilikni, takfirchilikni, hammaga uzr yo'q deb silsila qilib takfir chiqarishlikni o'rgatish uchun qilinmagan. O'sha kitobda aytilganmi? Bugun aytayotgan narsamiz emas bu. Endi o'shani lekin ommalashtirib olib, u yoqdan bu yoqdan kesib olib, o'zi tushunmasdan odamlar uzr yo'qchilar hujjat qilsa, takfirchilar hujjat qilsa, unday bu. To'g'ri, bu ommalashmasligi kerak edi baribir. Lekin u aqida johillikka kurashish bu ommalashish kerak. Shu joyi muhim. U aqida, ya'ni uzr bormi yo'qmi, aqidasi ommalashmasligi kerak. U xatar u. Lekin jaholatga kurashish uzr yo'q deb o'tiraverish, ya'ni uzr bor menga deb bo'lmaydi u. Ertaga ilm olishga imkoning bo'lgan bo'lsa, johilman deganing Alloh taolodan uzr bo'lmaydi. Haligi hadisda aytgandek, ha, bilmagansan, o'qimagansan deb munkar nakir qabrda guruz bilan soradi kelib. Ana shu narsani tushuntirish uchun bu narsani biz qoldirganmiz. Lekin ommaviy birinchi qilinadigan ish shu degani emas bu. Shuning uchun masalan kim so'rab chiqsa, savol javoblarda turibdi mana. Darslar asosida qancha aytyapmiz? Nimadan boshlaylik darsni eshitishdi desa bir odam? Mana tafsirdan eshitishni boshla darsni. Tafsir darsidan yoki mana qanday mana umuman tavhid darsidan eshitishni boshla, o'zingni aqidang, tavhidingni o'rgan. Yoki umuman olganda mana islom mohiyatini tushunadigan mana darslarni eshitishni boshla. Yoki bugungi kundagi fitnalarni tushunish uchun qiyomat alomatlarini eshit masalan. O'shunaqa narsalarni tafsir qilganmiz doimo. Hech qachon chiqib birinchi o'rinda mana uzr bil jahldan eshitmaganmiz hech kimga. Bu xos talab ilmlarga qilingan narsa u. Endi aytdik-ku biz bu muammoni hozirgi kunda. Avlaviyatda odamlarga tushuntirib bo'lmayapti, nima qilish kerak endi? Olib tashlash kerak islom bir qismini. Xuddi kaligi "Va man lam yahkum ma'azallahu fa ulaykumul kafirun" oyatini olib tashlash kerak degandek, bu ham olib tashlash kerak endi.
Muftasha bo'lmaydi ki Qur'onda o'sha oyat, to'g'rimi? Xavor chiqib ketyapti shundan deb. Endi u turish kerak o'zining ahamiyati uchun. Bu ham xuddi shunday, o'zining ahamiyati uchun turish kerak. Buni esa ishkaliga kurashish kerak. Va kurashilmayapti ham. Bu qarab o'tirilgani yo'q. Har darsda deyarli kurashilmayapti narsa. Buni ortiq nima qilinish kerak ekan? Odamlar o'zi bilganidan qolmasa. Aytayapmiz, o'z navbatda narga tomondan murjiylar masalan. Yoki irjo aqidasini asosan o'shanga urg'u berib da'vat qilayotganlar. Odamlar shuna murji bo'lib ketyapti. Aslan tog'u tog'u deyilmayapti darslarda, odamlar shuna murji bo'lib ketyapti. Endi hech kim ularni ayblamayapti-ku, sizlarni deb odamlar murji bo'lib ketyapti. Yig'istiringlar bunaqangi ishni. Demayapti-ku hech kim, to'g'rimi? Odamlar murji bo'lib ketayotgan bo'lsa, o'zini nafsidagi marazdan murji bo'lib ketyapti deydi. Sizda u yerda gapirgan gapingiz, mening gapim tafsilotini eshitsin deydi. Ya'ni qisqasi mujmal gapdan shubha olinish uchun mujmalni yo'qotish kerak bo'lsa, Qur'on sunnatni yo'qotib yuborish kerak bo'ladi. Chunki Qur'on sunnatda ham qancha mujmal gaplar bor, o'shandan chiqdi hammasi. Avorijimi, murjiysimi. Uni yo'qot demaydi hech kim. Bu yerda qisqasi shu urg'u berib gapiriladigan gap odamlarga mana bir mavzu qilib gapiriladigan gap. Tushunadigan tarzda bo'lishi kerakligi gapirilyapti. Mana Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu so'zlaridan maqsad shu. Hakaza yanbagha yakuna du'atul mas'ulun ala i'dadir robbaniyin hatta yurisuhum khibratihim va tajaribihim fil hayot deb. Da'vatchilar mana mas'ullar, robboniylar ana shunaqangi robboniy idodda bo'lishi kerak. Robboniy degani ana shu. Odamlarni mana ularga kerak narsalardan tushuntirib tarbiyalovchi degani. Odamlarga tushunadigan narsalardan ularni tarbiyalaydigan odamni robboniy deydilar ya'ni. Ularni xabardorligi o'zlarini ya'ni da'vatchilar xabardorlik tajribalarini hayotda odamlarga meros qilib berish kerak. Hamma o'sha tajribadan o'tkincha qarab o'tiravermaslik kerak-da. Da'vatchi o'tdi masalan o'sha tajribadan. Yoki mana mas'ul o'tdi o'sha tajribadan. Odamlarga endi o'shani berish kerak edi. O'sha tajribasini. Va odamlar ishlarini ma'rifatini yani ularda aytdi-ku tushunchasi ongi saviyasini da'vatchilar o'rganib chiqib uni xalqqa taqdim qilish kerak. Xalqda muammo nimaligini xalq bilmaydi. Xuddiki kasal odam kasalligi nimaligini bilmagandek. Uni kim biladi? Da'vatchi biladi. Tabib bilgandek. Uni da'vatchi o'shani tashxis qo'yib bilib odamlarga taqdim qilish kerak. Mana buyurun kasal deb butun jamiyatga. Jamiyatda hozir mana shu kasallik bor. Mana shunga kurashish kerak deb taqdim qilish kerak. Mavzu endi bu yangi mavzu ekan. Mana shu yerda to'xtasak bo'ladi. Keyingi mavzu da'vatchi, boshliqlar, mas'ullar hakim siyosatda bo'lish kerak. Ya'ni siyosat bilish kerak, odamlarni tarbiyalash siyosatini, hikmat bilan boshqarish siyosatini bilish kerakligi haqida gapiriladi. Bugungi mavzu qisqasi o'sha o'tgan darsda yakuni bo'ldi. Ya'ni tajriba ahamiyati. Tajribani qayerdan olar ekanmiz, aralashishdan olar ekanmiz. Mana shuni bugun tasdig'ini ko'ryapsiz. Odamlarda bitta ishkal bor. Shuning uchun ham agar fursat bo'lsa, da'vatchi shunda o'zini jonini ham ayamay shunga kirishish kerak bo'ladi. Odamlardagi bu ishkalki, nega unda kelib gapirmaysan shu yerga? Nega tashqarida turib olib gapirasan degan narsa. Nega tashqariga chiqib olib gapirasan? Nega kelib shu yerda gapirmaysan? Shu muammolarni isloh qilish kerak. Bu yod bo'lib ketdi, to'g'rimi bu gap hammamizga? Har kun ishlatasiz bu gap. Bu birinchidan odamlarga tushuntirish kerak, nima uchun shu kirib isloh qilmayotganligini. Chunki yo'l yo'q. Kirib isloh qilib bo'lmaganda Rasululloh ham qochib ketganlar mana. Lekin aytayotganim shuki meni bu yerda. Agar ozgina bo'lsa ham kirib isloh qilishga imkoniyat bo'lsa, shunda jonini deb xatardan qo'rqmasligi kerak. Da'vatchi odam kirish kerak bo'ladi. Agar o'sha kirganda o'ldirib yuborilsa ham, qamab yuborilsa ham, chunki vazifasi shu. Mana payg'ambarlar, mana Musa alayhisalom qaray. Firavnning oldiga borishda xatar bormidi? Xatar bor edi. Qo'rqdi, aytdi ham xatarni Musa alayhisalom Allohga. Ey Robbim, hozir men borsam o'ldirib qo'yadi dedi. Qo'rqaman dedi. Bir jinoyatim bor ularni oldiga. Lekin shunga qaramasdan Alloh jo'natdi. Garchi shunday xatar bo'lsa ham, Firavn o'ldirmoqchi bo'ldi ham hattoki. Zaruni aqtul Musa dedi, qo'yinglar o'ldirib yuboraman hozir shu Musoni dedi. Demak, shunga qaramasdan, xatariga qaramasdan baribir ozgina bo'lsa ham kirib o'sha yerda gapirishga imkon borligida Alloh jo'natdi o'sha kishini. Musa alayhisalom, bor, kir gapir o'sha yerda dedi. Oldiga borib. Bugungi kunda ham shunaqa. Agar ozgina bo'lsa ham kirib gapirishga imkon bo'lsa, da'vatchi kirish kerak. O'zining jonidan xatardan qo'rqmasdan. Bu payg'ambarlar yo'li. Bo'lsa o'ladi o'shanda, qamalsa qamalib ketadi, payg'ambarlar yo'li. Bu men takror aytayapman, bugungi vaziyatda emas, agar sal imkon berilsa deyapman. U qarab o'tirmaslik kerak, chunki isloh kirmasdan bo'lmaydi. Payg'ambarlar yo'li shu. Odamlarga ana ishkal tuyamaydi. Qachongacha o'tirib olib gapiraverasan degan narsa. Isloh kirib isloh qilmasdan bo'lmaydi ya'ni. Xo'p, Alloh xolamancha to'xtaymiz.